Yevropa Ittifoqidagi asosiy organlarning yangi rahbarlari 27-28 iyun kuniga belgilangan rasmiy sammitda e'lon qilinadi. Mintaqadagi parlament saylovlari fond bozorlariga qanday ta'sir o'tkazdi? Malayziya BRICS'ga a'zo bo'lishga tayyorligini ma'lum qildi. Jahon sahnida ro'y bergan shu kabi voqealar tafsiloti navbatdagi sharhdan o'rin olgan. Yevropa mamlakatlarining davlat va hukumat rahbarlari yaqin 5 yil davomida Yevropa ittifoqidagi asosiy o'rinlarni taqsimlash bo'yicha haligacha kelishuvga erisha olmadi. Tuzilma kengashi prezidenti Charles Michel muzokaralar yakuniga doir qabul qilinadigan qarorlar, ya'ni yuqori darajadagi tarkib a'zolari ro'yxati 27-28 iyun kunlariga belgilangan rasmiy sammitda e'lon qilinishini bildirdi. Rasmiy ravishda Ursula von der Leyen Yevrokomissiya rahbari lavozimiga asosiy da'vogar bo'lib qolmoqda. Uning Yevropa xalq partiyasi g'alaba qozongan saylovlardan buyon yetakchilar dushanba kuni ilk bor ko'rishdi. Yevropa kengashi rahbarligiga sotsial-demokratlar, Daniya bosh vaziri Mette Frederiksen va yaqinda korrupsiya ayblovlaridan oqlangan Portugaliya sobiq bosh vaziri Antonio Costa da'vogarlik qilmoqda. Yevropa bosh diplomati lavozimini esa Estoniya bosh vaziri Kaja Kallas egallashi mumkin. Yevropa parlamenti saylov natijalari katta megapolislardagi fond bozorlariga ham ta'sir ko'rsatmoqda. Bloomberg hisob-kitoblariga ko'ra, London mahalliy birjalari kompaniyalarining umumiy bozor kapitallashuvi bo'yicha 2 yildan buyon peshqadam bo'lib kelgan Parijni ortda qoldirdi. Britaniya poytaxti birjalarida ro'yxatga olingan kompaniyalar uchun bu ko'rsatkich hozirda 318 trillion dollarni, Parijda esa 313 trillion dollarni tashkil etadi. Tahlilchilar bu holatni Fransiya markazida indekslarning tushib ketgani, Yevroparlamentga saylovlarda o'ta o'yinlar g'alaba qozongani va Fransiya parlamentiga muddatidan oldin saylovlar e'lon qilingani bilan izohlamoqda. Malayziya bosh vaziri Anwar Ibrohim mamlakat rivojlanayotgan iqtisodiyotlar tashkiloti BRICS'ga a'zo bo'lishga tayyorligini ma'lum qildi. Biz qarorni qabul qildik. Tez orada rasmiy jarayonlarni boshlaymiz. Hozircha Janubiy Afrika hukumatidan yakuniy natijalarni kutyapmiz, deb ta'kidladi Anwar Ibrohim. Eslatib o'tamiz, BRICS tashkiloti Braziliya, Rossiya, Hindiston, Xitoy va Janubiy Afrika hamkorligida tuzilgan bo'lib, o'tgan yildan kengaytirila boshladi va Saudiya Arabistoni, Eron, Efiopiya, Misr, Argentina va Birlashgan Arab Amirliklarini o'z safiga qo'shib oldi. Malayziya yetakchisining izohlari Xitoy bosh vaziri Litsiyaning shu hafta ikki davlat o'rtasida diplomatik aloqalar o'rnatilganining 50 yilligi munosabati bilan Kuala-Lumpurga tashrifi oldidan yangragan. Muloqotlar davomida bir qancha shartnomalar imzolanishi, jumladan 5 yillik savdo-iqtisodiy hamkorlik bitimi uzaytirilishi kutilmoqda. BRICS'ning 16-chi sammiti 22-24 oktyabr kunlari Qozon shahrida bo'lib o'tadi. Unda turli mamlakatlardan 30 ga yaqin delegatsiyalar ishtirok etadi. 17 iyun kuni Isroil bosh vaziri Benjamin Netanyahu o'zining 6 a'zolik harbiy vazirlar mahkamasini tarqatib yuborgani ma'lum bo'ldi. Ushbu organ 2023 yil 11 oktyabrda Hamas bilan urush boshlangandan bir necha kun o'tib tuzilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Netanyahu o'z qarorini xavfsizlik masalalariga bag'ishlangan hukumat yig'ilishida ma'lum qilgan. Ta'kidlanishicha, Isroilning sobiq mudofaa vaziri va bosh vazir o'rinbosari Benny Gantz iste'foga chiqishidan oldin ham harbiy mahkama tarqatib yuborilishi, uning o'rniga bosh vazir tor doirada uchrashuvlar o'tkazishda davom etishi kutilgan edi. Yaqinda Gantz Benjamin Netanyahu uni ochiqchasiga tanqid qilib, uni G'azo sektori uchun urushdan keyingi strategiyani taklif eta olmaganlikda aybladi. Falastin sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, shu kungacha harbiy harakatlar oqibatida 37 mingdan ortiq falastinlik halok bo'ldi va G'azo sektorining katta qismi vayron bo'ldi.